Assalomu alaykum, azizlar. Bugun yana biz siz bilan siz tanlagan ko'rsatuvdamiz. Sizlarni xush ko'rdik, ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Sizga o'tgan safardagi ko'rsatuvimizda va'da berganimizdek, bugungi bozorimiz aynan maktab o'quvchilarini kiyimlari bilan bo'ladi. Va siz biz bilan birga biz tanlagan va sizga yoqadigan narsalarni o'zingiz ham tanlab, birga bozor qilishingiz mumkin. Biz sizlarga bugun chiroyli tavsiyalarni beramiz. Xohlasangiz kelib, albatta shu maktab bozoridan foydalanishingiz mumkin. Demak, tayyor bo'lsangiz, ketdik. Bozorning ichiga ham kirib oldik. Sizlarga o'tgan safarda ko'rsatuvimizda va'da berganimizdek, bugungi navbat maktab formalariga keldi. Biz sizlarga tavsiya etamiz, siz esa tanlaysiz. Eng yaxshilarini, eng chiroylilarini sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Nima bo'lganda ham sizlarga oson bo'lsin deyamiz. Marhamat. Ketdik. Xo'p, birinchi qizlarimizni koftalardan boshlaymiz. Juda ham chiroyli. Materiallari juda ham zo'r. Kir ushlamaydi. Eng asosiysi mana oq narsa juda ham tez kir ushlaydi, bilasizlar. Lekin bu shunaqa materialdan qilinganki, hatto o'ylash mumkin, havo o'tkazmaydi. Lekin havo o'tkazadigan matoli, bilasizlar, maktabda endi ko'proq qo'l bilan ishlanadi, ruchka bilan yoziladi. O'shanda yenglari juda tez kir bo'lishi mumkin. Endi agar toza sof paxta materialidan, ya'ni paxta matosidan tikilgan koftalar bo'lsa, ko'p yuvilgandan keyin u kichrayib ketadi, kirishib ketadi. Hamda nima deydi, o'zining sifatini tezroq yo'qotadi. Lekin albatta paxta matosi juda ham zo'r mato. Endi bu havo o'tkazadigan nilon matolaridan tikilgan koftalarni afzallik taraflari o'zingizlar bilasizlar, bular ko'p kir ushlamaydi. Kir ushlaganda ham yuvsangiz darrov chiqib ketadi va uzoqqa yetadi demoqchiman. Ya'ni o'ta sovuq tushgunga qadar kiysa bo'ladi. Biz o'zbekchilikda iloji bo'lsa ko'proq ochi deydigan narsalarni tanlaymiz, bilasizlar. O'shaning uchun mana bizni bilganligi uchun xalqimizni talabi nimaga kuchli ekanligini bilganligi uchun bizga yoqqan matolardan koftalar tikilgan. Qizlarimizga turli xillarini tanlab olsanglar bo'ladi. Juda ham gullari yoqdi. Mana bularni qaranglar. Albatta qizlarni o'zini olib kelib olish kerak. Ularni o'zlariga tanlatish kerak. 6-7 sinfda o'qiydigan qizlarimiz, ya'ni tepa sinfdagi qizlarimiz albatta endi o'zini kiyimlariga juda qattiq ahamiyat beradigan qizlar bo'lishadi. Chiroyligini va sinfda bitta bo'lishni xohlashadi, bilasizlar. O'shaning uchun o'zlarini olib kelib tanlatganinglar ma'qul. Sotuvchi qizmi shu yerdamilar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sizga ham endi o'quv yillari muborak bo'lsin desam. Bozor qanday bo'ldi? Boshladik, yaxshi. Boshladingizmi? Yaxshimi? Yaxshi. Kelishyaptimi? Sog' bo'linglar, ishingizga rivoj. Men mana shu koftalarning narxlarini sizdan so'ramoqchi edim, maylimi? Qabul. Bu yerda juda ham chiroyli, nima deydi, yoqali koftalar bor ekan. Hozir aytgancha, bunaqa yoqali koftalar maktabda mumkinmi? Mumkin, bemalol. Forma bo'lsa bo'ldi hozir. Oq kofta, yubka bo'lsa bo'ldi hozir. Oq kofta, yubka ili sarapa bilan. Juda ham chiroyli ekan. Mana shularning narxlari qanaqa jon? Bular xalqimizni o'ylagan holda hamyonbob. Xitoy koftalarimizni atigi 50 ming so'mdan beryapmiz. 50 ming so'mdan? Atigi 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan. Albatta kelinglar. Hozir misol uchun 4 ta qizingizlar bo'lsa, 4 ta qizga 50 ming so'mdan 200 ming so'm. 200 ming so'mga bitib oldi. Bitta bitar ekan. Shunaqa. Zo'r. Mana formangiz ham chiroyli ekan. Bu misol uchun birgami yoki alohida ochinglar. Alohida xarid qilsanglar ham bo'ladi. Nech pul mana shu turishi? 80 ming so'm. Mana shu turishi? Mana shu turishi 80 ming so'm. Ha. Hozir xohlagan variantingizni tanlab olishingiz mumkin. Bu ham hatto 100 mingga ham yetmasa kerak. Qarang, mana tayyor forma. Tayyor forma. Bunisi ham chiroyli, bunisi ham chiroyli. Koftasini o'zlari tanlab olsa bo'ladi. Juda ham chiroyli ekan. Yoshligimizda maktabda o'qigan paytlarimizda bizda formalar boshqacharoq bo'lardi. Jigarrang bo'lardi. Eslaysizmi? Yoki bo'lmasa yozgi forma bo'lardi, moviy rangda bo'lardi. Ustidan albatta fartuk bo'lardi. Doim yoqasiga nima deydi anu, baratink kirdi. Yoqa oq yoqa tiktirishardi. Juda ham chiroyli bo'lardi. Men tuxum siyman, o'sha formada yurgan paytlarimizda, forma kiyib borib, maktabga borgan paytlarimizda juda ham qo'msiyman. Bu o'quvchilik davri ham shunaqangi bir qisqa davr. Hurmatli qizlar jonlar, yigitchalar, bu
bilasizmi, formada yurishan bir zavq aslida. Voy, endi mana bunaqa kiyamanmi, bunaqa kiyamanmi demanglar. Bu o'ziga yarasha chiroyli davrda. Buni ham o'sha formalar bilan o'tkazish kerak. Keyin eslab yurasizlar, qo'msab yurasizlar bu davrlarni. Sağ bo'linglar jonim. Kimga forma kerak bo'lsa, Abu Sahiy bozoriga albatta tashrif buyuringlar. Shunda darvozadan kirishinglar bilan hamma yoqda aynan maktab formalarini sotuvi boshlangan. Keling, yana bu yoqda koftalarni ham ko'rmoqchimiz. Mana bu koftichkalarimiz 8 yoshdan boshlanadi, 12 yoshgacha bemalol kiyishlari mumkin. Materiali sifatli, sof paxtadan ishlangan. Bemalol yubka ili sarafanlar bilan chiroyli kiyishinglar mumkin. Chiroyli, juda chiroyli. Nimalar bor ekan mana orqasida ya. Ko'rsa bo'ladi, mana qaranglar. Shirin. Menga nimagadir mana shunaqa valanchiklar yoqadi. Mana bu galstukli variantimiz ham juda ham chiroyli turadi. Juda ham yaxshi ekan. Hoz kechirasiz, mayil bo'laman. Xalaqit degan bo'lsam uzr. Bular nech puldan? Narxlari 30 ming so'mdan. Bular 30 ming, 30 ming. 30 ming so'm. 30 ming. Aha, kelib bemalol tanlab ol. 30 ming so'mdan skidka mana. Eshitmasizlarmi? 30 mingdan hech ham qo'rqmanglar, cho'chimanglar. Xudo xolasa bolalarning maktabini formalarini arzimagan pulga qilib olamiz. Kelinglar do'konlarga, mana ko'ringlar. Juda ham mazza qilasizlar. O'zi bozorga tushganda bahridil ochiladi insonni. Maktab formalarini ko'rganingizmi? Maktab davrlar esga tushib mazza qilasiz. Qarang buni asalchaligini. Biram chiroyli ishlangan oldilar. Ikkinchi, uchinchi sinfdagi bu. Razmerlar bor. Birinchi sinfdan oltinchi sinfgacha razmerlar bor mana. Mana bu koftalar ham juda ham chiroyli ekan, lekin menimcha buni maktabga kiyishmasa kerak. To'y hashamlarga, buyur-buyurlarga borganda kiysa bo'ladigan chiroyli qilib ishlashibdi. Endi iloji boricha o'qituvchilarimiz o'quvchilarini bir-biridan nima deydi, ko'ngli qolmaydigan darajada bo'lish uchun soddaroq, oddiyroq formalarni olishingizni sizlarga tavsiya qilishadi. O'shaning uchun manda yo'q, unda bor degan fikrlarga borib qolishmasin qizlarimiz. Iloji boricha o'sha maktabga mosidan tanlab beringlar. Bular qanchadan? 100 ming. 100 ming so'm. Bu o'ta sifatligi ekan, azizlar. Bu o'ta sifatli. Mani o'ylashimcha bu Hindistonniki. Shunaqami? Material, mablyovka, xo'p. Hindistonniki. O'shaning uchun ham bu eng qimmati shu ekan, 100 ming so'm. Sog' bo'ling. Bular hali yetkazsa 50 ming so'm. Aha, 50 ming so'm. Juda ham ajoyib. Zo'r. Juda ham ko'p assortimentda. Hammasi skidka narxda. Hozir mana xullas koftalarni ko'rdik, endi yubkalarni topishimiz kerak. Yubka yoki faqat qizlarga emas, balki o'g'il bolalarimizga ham bu narsa qidirib qarab ko'rishimiz kerak, chunki sizga oson bo'lishi uchun. Sizga tavsiyalaringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Bizga yordam berganingizdan minnatdormiz. Ko'rsatuv tugagandan keyin jiyanlarga sekin urib ketamiz biz ham. Kelinglar, bemalol. Sog' bo'linglar, rahmat. Sog' bo'linglar, mayli. Rahmat. Hurmatli ota-onalar, men sizlarga hozir koftalarni tavsiya etdim. O'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rdinglar. 30 ming so'mdan boshlanadi, 50 ming so'm, 100 ming so'mgacha. Lekin 30 mingdan yomon emas. Kelib, sekin joyda savdo qilsanglar, bitta emas, ikkita, uchta olinadigan bo'lsa, hatto tushib ham berishadi. Bemalol kiysanglar bo'ladi. Menga misolchi koftalar yoqdi, juda ham. Kelib savdo qilishinglar mumkin. Xullas, navbat yubkalarga keldi. Mana bu do'konda hamma narsa tayyor ekan. Ya'ni tayyor formalarni hozir ko'rib o'tamiz. Mana bu yerda ham koftalar bor ekan. Bu koftalarni ham ko'rib qo'ysanglar bo'ladi. Bu koftalarimiz nech puldan? Buni 280 mingdan. 280 mingdan. Bu yerda mahsulotlari aynan turkaniki. Buni misol uchun maktabga ham kiysa bo'ladi, lekin yaxshi kunlarga, bayramlarga ham kiysa bo'ladi. Tadbirlarga. To'g'ri. Endi mana oramizda har xil insonlar bor. Misol uchun arzonrog'ini olgisi keladigan, o'rta narxdagini olgisi keladigan yoki bo'lmasa qimmatlarini olgisi keladigan xaridorlarimiz bor. Biz hali aytganimizdek, bizdan tavsiya, sizdan olish. Faqat arzon narsani ushlab ko'rsatishadi degan fikrga borib qolmanglar. Mana xohlovchilar uchun 280 mingdan ham koftalar bor. Hatto 400 mingdan ham koftalar bor. Mana o'ylashimcha, hatto 600 mingdan ham koftalar bor. Endi mana sizlarga tavsiyam shuki, maktab yoshidagi qizlarimizga juda ham o'ta darajada bunaqa koftalarni olib berish shart emas deb o'ylayman. Chunki maktabda faqat bilim olish kerak, u yerda bilim bilan ovora bo'lish kerak va har kuni kir bo'lgan koftani yuvib, esini chiqarish shart emas deb o'ylayman.
O'shaning uchun yaxshi kunlarga kerak bo'lsa, olib kiyib olasiz. Men xodimlari uchun. Ha, bu aynan bu koftalar men o'ylamanki, ano student qizlarimizga yaxshi, bank xodimlariga, o'sha ofislarda ishlaydigan qizlarimizga ma'qul keladi. Ana bu koftacha ham chiroyli ekan. Bu necha puldan? 220 ming. 220 ming. Bu 220 ming. Bularchi? O'sha firmalardan Turkiyaning. Havozi 220. Qator 220 ming. Turkiya qatorlar bular. Juda ham chiroyli. Juda ham. Tepa qatorlarchi. Student qatorlar. Ularimiz 150 mingdan. Tepa qatorlar. Maktab o'quvchilariga, shkolniklarga yaxshi bular. 150 mingdan. Bularni juda ham sifati yaxshiga o'xshayapti. Sifati yaxshi bular. Hammasi chiroyli ekan. Maktab paytimizda formalarimiz bizani jigarang bo'lardi. Bizda ikki xil forma olinardi. Sentyabr oyiga moviy rang formamiz bo'lardi, ustida oq fartuklari bilan. Qish paytiga jigarrang formamiz bo'lardi. Paytda gastulni taqilardi qizil. Juda chiroyli bo'lardi. Uzoqdan bilardingiz maktab o'quvchisi ekanligini. Hozir endi bilmayman, hozir boshqacha umuman. Maktab o'quvchisimi yoki studentmi yoki bank xodimasimi bilib bo'lmaydi. Hammaning formasi bir xil bo'lib ketgan, lekin nima bo'lganda ham o'zini o'quvchilik davrini o'zini shirin, shirin paytlari bor. Maktab davrini mazza qilib formalarda o'tkazganga nima yetsin. To'g'risi-da. Men hozir qo'msayman o'sha davrlarimni. O'sha formalarni kiygim keladi. Mana bu kofta ham juda chiroyli ekan. Lekin menimcha bu koftani maktabga kiydirishmaydi. O'qituvchilarimizga ahamiyat bersanglar, juda ham oddiy sodda kiyinishadi. Sababi solishtirish bo'lmasligi uchun, ya'ni o'quvchilarda nimaga ularga mumkin, bizaga mumkin emas degan savollar bor hozir o'quvchilarda. O'shaning uchun o'qituvchilarimiz ibrat uchun ham juda ham oddiy va sodda chiroyli kiyinishadi o'quvchilarga. Endi bular aytaman-ku, to'ylarga bizaga desam, bizaga yaxshi ekan. To'ylarga, yaxshi kunlarga, to'lgan kunlarga kiysa bo'ladigan chiroyli kofta ekan. Bu necha pul? 200 mingdan. 200 ming. Lekin bu yoqasidagi bu qo'l ishi, aynan qo'lda qilingan ish uchun 200 minglik kofta arziydi. Ishoninglar. Tushunasizmi? Beriladi. Kelishtirib beriladi. Kelishtirib berasizmi? Necha pul qilib berasiz? 180 qilib beramiz. 20 ming so'm tushasizmi? 50 ming so'm tushsangiz kelishamiz. Agar 20 ming so'm tushsangiz kelishmaymiz. Bo'ladi ya. Bo'ladimi? Bo'ladi. Ko'rdinglarmi, mana kelishsa bo'ladi. Bozor shunaqa joy, ya'ni savdolashsangiz bo'ladi, kelishsangiz bo'ladi. Har holda endi mana do'konga nisbatan do'konda misol uchun yo'q ilojimiz yo'q, bizani ham arendamiz bor deyshadi. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Lekin bozorda aynan sotuvchilar bilan kelishib, 20 ming so'm, 50 ming so'm kamiga bitta mahsulotni yoki bo'lmasa agar bir tala oladigan bo'lsangiz, undan ham ancha tushirib, gaplashsa bo'ladi, kelishsa bo'ladi. Xullas, tortishib olganga nima yetsin mahsulotlarni. Ana shunda baraka bo'ladi. Yana bir narsa qo'shimcha qilmoqchiman. Mana xohlasangiz Xitoy, xohlasangiz Turkiya, xohlasangiz o'zimizda chiqqan koftalar. Tanlov o'zingizdan. Mana bozorda ham bor, hamma narsa. Salchun Turkiya mahsulotlarini ham topa olasiz, yoki Italiya mahsulotlarini ham topa olasiz. Yoki o'zimizda chiqayotgan Xitoy mahsulotlari ham hammasi bor. Kelib, sekin, shoshmasdan qidirib tanlasangiz, ko'ngildagidek xarid qilishingiz mumkin. Klientlarga xafa qilish yo'q. O'zingizda. Xullas, mana sotuvchi yigitlarimiz ham aytib turibdi, hech qachon xaridorlarni xafa qilish niyatimiz yo'q deyishyapti. Va bu niyatingizga biz ham qo'shilamiz. Kattakon rahmat sizga. Bu ko'rsatuvimizdan keyin balkim siz do'koningizga tashrif buyurishlari mumkin. Bizni qanday kutib olgan bo'lsangiz, muxlislarimizni ham xuddi shunaqa kutib olasiz degan umiddamiz. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Xalayotganimizdek navbat yubkalarga. Mana qarang, juda ham chiroyli yubochkalar. Bu necha pul? Haqiqat ketdilar. 220 mingdan. 220 mingdan. Menga mana bu yoqdi. Ixchamgina, chiroyli ekan. Ana ruscha qilib aytganda skromniy deydi-ku. Skromniy yubochka ekan. Juda ham chiroyli. Mana bunisi ham juda chiroyli. Oldida mana to'machalari bor. Kiyganda bozorning ichida mahsulotlar bir-biriga aralash bo'lib, uncha ko'rimsiz bo'lib qoladi. Lekin alohida obor uyda kiyib ko'rgandan keyin juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. O'shaning uchun kelib, tanlab o'zingiz olganingiz ma'qul. Televizorda umuman boshqacha ko'rinadi, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rganingizda umuman boshqacha ko'rinadi. Mana bu yerda plissirovka deymiz. Kim plissirovka yoqtirsa, mana plissirovka yubkalar. Bular qanchadan? 180 ming. 180 ming. Bular?
Bular ham 180 so'm. Mana bu yerda tayyor formalarimiz. Bular ham chiroyli. Ayol shkolniy formachkalar. Maktab formalari bular qanchadan? 250 mingdan komplekt. Xo'p, bular birga 250 ming, to'g'rimi? 250 mingdan juda ham yaxshi. Mana uzun xohlovchilar uchun. Mana bu formalarimiz ham juda chiroyli. Bizi yoshligimizdagi portugimizni yelkasi shunaqa bo'lardi, juda chiroyli bo'lardi. Mana shunaqa ekan, uni cho'nchachasi bo'lardi, cho'nchaga rushka tiqib yurardik, rushkani siyoh oqib ketgan. Ajoyib davrda o'quvchi bo'lganmizda, sog' bo'laylik. Xullas, mana sizlarga tanlov. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Va bu yerda ham bor ekan. Bu yerdagilar ham juda ham ajoyib. Xuddi shu ko'rinishga ega. Azizlar, mana yana bir do'kondamiz. Hozir juda ham chiroyli nima deydi, kimlarni ko'rdik. Do'konda qizimiz bizi juda chiroyli kutib oldilar. Assalomu alaykum, yana bir bora salomatmisiz? Maktab bozoriga tayyorgarlikmi? Juda ham yaxshi. Biz mana shu koftalarni, yubkalarni narxlarini bilmoqchimiz, biz xalqimizga tavsiya qilmoqchimiz. Albatta, yaxshi bo'lardi, agar sizda ham ularni nima deydi, cho'nchaki ko'tarsa, ularni ham holati sizni sotuvingiz bilan mos holda bo'lsa, ular ham sizdan qilgan xaridlaridan xursand bo'lgan bo'lishardi. O'shaning uchun tavsiya uchun tashrif buyurdik. Siz bizga yordam berasiz degan umiddamiz. Sog' bo'ling. Xo'p, mana shu koftalarimiz, havo o'tkazadigan HB, Xitoydiki. Mana mana yubkalarimiz ham qizlarimizga formaga mos. Juda ham chiroyli yubkalar bor ekan. Mana mana bu koftalarimiz ham rosa chiroyli turadi mana. Koftalarimiz ham yaxshi. Dadam. O'quvchi bo'lgim kelib ketdi. Maktablarga borgim kelib ketdi. O'zimni ustozlarimni ko'rgim kelib ketdi. Mana qaranglar, mana shu ko'rsatuv orqali mana o'zimni ustozlarimga, o'qituvchilarimga o'zimni salomimni yo'llay. Hozir mana maktabni bitirganimga necha yillar bo'pti. Hali ustozlarimni yaxshi kunlarda, to'ylarda ko'rib qolmasam, alohida borib ko'rishga hech imkoniyat bo'lmayapti. Lekin mana shu televizor orqali agar meni ko'rib turishgan bo'lsa, hurmatli ustozlarim, yangi o'quv yillar bilan sizlarni tabriklayman, kirib kelayotgan. Umringizlar uzoq bo'lsin, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Sizlarni bizlarga bergan bilimlaringiz, tarbiyangiz, sizlarni bizlarga ketkizgan shu mehnatingizning samarasida mana shunchalik darajalarda yurib biz ilohim umringizlar uzoq bo'lsin. Sizlardan mingdan ming minnatdorman. Hurmatli ustozlarim, mani baxtimga omon bo'linglar. Xudo xolasa men hamisha yaxshi kunlaringizda yoringizdaman. Sog' bo'linglar. Yaxshi ham borsizlar. Yaxshi ham sizlarni qo'lingizda ta'lim olgan ekanmiz. Mana hozirgi kunda bizga hamma narsa asqotadi sizlardan o'rganganlarimiz. Sog' bo'linglar. Ayniqsa Asl akamiz. Asl aka, salomatmisiz? Yaxshimisiz? Bizani sinf rahbarimiz bo'lganlar. Bunaqa domla, bunaqa ustoz bo'lmagan bu dunyoda. Hammamiz yaxshi ko'ramiz. Umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Juda ham ko'p ustozlarim bor. Birma-bir agar hozir ismlarini aytib chiqadigan bo'lsam, bu ko'rsatuv menga bag'ishlanib qoladi. O'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar. Hamma ustozlar, hammanglarni yaxshi ko'raman. Asl aka, umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Nimaga asl akamni gapirganimni aytib beraymi? Agar formasiz kelib qolsam ham hech qachon meni urushmaganlar, hech qachon. Va ular menga doim, hatto xonadonimda ota-onam san'atkor bo'lishimga ishonmagan taqdirda ham, lekin shu ustozim menga juda ham qattiq ishonganlar. Meni san'atkor bo'lib yetishimga ishonardilar. Sandan zo'r san'atkor chiqadi. Orqaga qadam tashlaman. Faqat oldinga deb menga juda katta motivatsiya berganlar. Ular aytganlardek, endi zo'r bo'ldikmi yo'qmi bilmadim, lekin bu yerda shukrlar bo'lsin, zo'r muxlislarga egaman. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Kattakon rahmat hammanglarga. Mana bu yerda qalin matodan ham yubkalar bor ekan. Aynan suv tushganda kiyadigan. Bunisi esa sal yubqaroq. Mana kelganlar. Ha. Mana qaranglar. Bundoq kiysak ham bo'ladi va bundoq kiysak ham bo'ladi. Hozir gastura taqilyaptimi? Maktabda. Mana gasturalar bilan tayyor ekan. Xullas, o'quv yilini boshlab olganimizcha hamma narsa. Sizlarga juda qulayliklar ko'p. Endi ozgina narxlarni qator o'tib ketamiz aytib. Bular hech puldan koftalarimiz. 150 mingdan koftalar. Koftalarimiz 150 mingdan. Tepa qatorlar? Bular ham hammasi 150 mingdan. Turkiyalar ekan bu mana. Bular 160 mingdan. Ha. Mana bu ham juda sifati zo'r ekan. Yubkalarimizni yetib qo'yaman. Mana bu koftalarimiz 160 mingdan. Zo'r, juda ham yaxshi ekan. Xo'p, kelishtirib berasizmi? Kelishsa, kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz. Sog' bo'ling ilohim. Maktab bozorimizga ham hech qancha qolmadi. Mana hech qancha o'tmasdan sentyabr oyi keladi. Hamma maktabga oshiqadi. O'shaning uchun tezroq-tezroq kelib, tezroq-tezroq. Ayniqsa sotuvchi qizlarimiz sal narot turganda aytib oling. O'sha maktabga ozgina qolganda yana ham narxi tushadi. Bilasizlar?
tez-tez kelib, tez-tez kelishib olaman. Sizga kattakon rahmat, juda ham xursand bo'ldik. Juda ham shirin so'z qiz ekanlar. Albatta endi ko'p gapirganlar hozir ko'rsatuvimizda ko'rsatildimi yo'qmi bilmayman, lekin juda ham shirin so'z. Kelsangiz albatta xaridingiz go'zal bo'ladi. Endi esa biz qizlarimizga oyoq kiyim tanlashimiz kerak bo'ladi. Biz o'sha do'konlarga yo'l olamiz. Sizga kattakon rahmat. Rahmat. O'quvchilar uchun maktab g'ururi muhim va har bir maktab formasi uslubi tobora modaga aylanib bormoqda. Qiz bolalarining odatiy formasiga plitkali yubka, uzun ko'ylak shim, yengil va yoqali oq ko'ylak, kamzul, galstuk va qish uchun ustki kiyim kiradi. Paypoq oq bo'lishi kerak. Odatda bo'yanish va tirnoq bo'yoqlari cheklangan. O'g'il bolalar uchun kares maktab formasi odatda shim, yeng va yoqali oq ko'ylak, galstuk va qish uchun ustki kiyimdan iborat. Janubiy Koreya maktab formasining narxi. Koreya Today nashriga ko'ra, qiz bolalarining maktab formasining umumiy narxi qo'shimchalari bilan birga taxminan $400 tashkil qiladi. O'g'il bolalar formasining narxi $200 atrofida. Maktablar ota-onalarga umumiy forma va ko'ylak narxi taxminan $300 bo'lishini aytishadi. Koreyadagi maktab formalari tarixi. 1900-yillarga qadar maktab formasi g'oyasi Joseon sulolasi davrida kiyiladigan an'anaviy kiyim uslubi bo'lgan hanbokdan kelib chiqqan. Biroq 1900-yillarning boshlarida maktab formasi g'arbiylashgan. Biroq maktablar ko'p individual yondashuvni qo'lladilar. Bu esa o'zlarining noyob formalarini ajratib turadi. Uniformalar Shimoliy Koreyada ham, Janubiy Koreyada ham uzoq tarixga ega. Ko'pgina koreys maktablari formalari hatto moda aksessuarlarga aylangan. Bizda hozircha shular. Ana bu koftichkalarni qaranglar. Har holda endi sovuq havo kelgunga qadar ertalab izg'irin bo'ladi baribir. Sentyabr oylarida koftani ustidan shunday kiyib ketishga juda chiroyli ana yengsiz jeferlarimiz. Kapshonkali bo'ladi. Ha, bular kapshonkali. 100 mingdan qilib beramiz bularni. Keling, bularning narxlari 100 mingdan ekan. Bemalol tanlashingiz mumkin bo'ladi. Mana bu tayyor holat. Mana, marhamat. Ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda ham chiroyli yuvib chiqiladi. Plastikkada. Aha, 100 mingdan bo'ladi. Hozir birgami yo koftani o'zimi? Koftani o'zi 100 ming, bu 150 ming skidkada bo'ladi koftalarimiz. Mana hali aytganimdek, hali maktab boshlanmasdan 20 ga tushibdi. Bemalol kelib olsangiz bo'ladi. Xo'p, oyoq kiyimga ketamiz. Ketdik. Mana buni qaranglar, shirinligini, buni qaranglar. Bu 1 sinfgami? Ha, 1 sinfga. Bu yil qizchalari 1 sinfga borayotgan xaridorlarimiz uchun shirin koftichkalar bor ekan. Qaranglar, ko'rib qoldim. Rosa ham asal. Hech pul buningiz? 100 mingdan. 100 mingdan. Rosa 7 yildan beri kutyapsizlar farzandingizlarni maktabga borishini. Yuridan, chin ko'ngildan bozor qilganmiz. O'zimizdan farzandimiz birinchi maktabga borayotganda o'zimiz xohlab eng zo'rlarini tanlaganmiz. O'shaning uchun endi farzandlar maktabga chiqayotganlar uchun juda ham chiroyli koftichkalar, yubichkalar bor ekan. Kelib maza qilib tanlab olib bersangiz bo'ladi. Mana bu yerda ham juda chiroyligi bor ekan. Buningiz qancha? Bilmayman, shunaqa 100 mingdan hammasi. Shirinlikni ko'ringlar. Prinsip bo'lib qo'yib ketdi. Salom. Zo'r ekan. Juda ham chiroyli. Bozoringizni bersin. Rahmat sizlarga. Xullas, nafaqat katta sinflar qizlariga, balkim 1 sinfdan 10 sinfgacha bo'lgan qizlarimizga hamma turdagi koftichkalarni, hamma turdagi yubchikalarni topsa bo'ladi. Hammasi bor. Ishoninglar, jonimizdan boshqa hammasi bor. Yasha bersak bo'ldi. Mana shu oyoq kiyim juda ham yoqdi menga. Biz hozir oyoq kiyim rastasidamiz. Aynan o'quvchi qizlarimiz uchun oyoq kiyimlarni ko'rsatib o'tamiz. Zamishdan ekan, lekin juda ham zo'r ekan. Kiyidan bilsa bo'ladi zamishni, bilasizmi? Nech pul bu, opajon? 180 qilib beraman sizga. Ana 180 ming. 150 ming bo'ladimi? Kelishtirib beraman. Bo'ladi-a? Bo'ladi. 150 ming so'mga shunaqa ajoyib mana 3 xil rangda. 3 xil. Mana bu rangi, to'qroq rangi. 180 ming qilib beraman deyaptilar. O'zi menimcha 200 ming bo'lishi mumkin, lekin 150 mingga ham kelishib beraman deyaptilar. Men sochim mashina olgan bo'lardim. Bu endi albatta hozir yog'ingarchilik bo'lmasdan oldin kelsa bo'ladigan oyoq kiyim hisoblanadi, lekin bizning o'quvchilarimiz hali yosh bola, xohlaydimi yo'qmi,
tekis asfalt özden yürgüsü kemiydi. Şunun için biz fakat şaharımız, belki kışlağdaki okuçlarımız yiyem. Sapka alışımız gereği boladı. Bana bu yüzden bana. Bir de aynısı. Kocadan. Şu kışke doğur giyiladı da. Bitti oyak giyim alınadı bana. Bana bu oyak giyimle cüdeyem çidemli. Yani yağmurge, yağıngerçiliğe, suge, loyge çidemli oyak giyimle. Bu ne hiç buldun? Burası 90 kılı bir adım. Burası 90. Peki arzıydı. Arzıydı. Mange kupra. Padışıyam cüdeyem. Bana bu yoktu. Bana bu oyak giyim burası yakışıyken. Doğru, sal ağırrak. Lekin nima desam, eplasa bo'ladi. Bu juda chidamli. Bu qancha? 160 ming. 160. Shunda chiroyli tikilgan oyoq kiyimlar 160 ming so'm. Lekin menimcha hozir qizlarimiz mana bunaqangi tuflilar urfga kirgan shunaqalarni tanlashsa kerak deb o'ylayman. Bular juda chiroyli ekan, nechta qildan bular? Bu sal bunisi qimmatroq. Bu 180, bunisi 150 qilib beraman. Ha, bu sifatliroq demoqchisiz, to'g'rimi? Lekin mana rostana arqalarini ham ko'rsatib o'taman. Vashe zo'r. Bunisi ham yaxshi. Xullas har xil ranglari bor ekan. Mana bu ham juda chiroyli. Qizni jalla ko'rdinglar, birosa chiroyli. Men kiygan bo'lardim. Keyin qizlar oyoq kiyim tanlayotganda albatta eng yaxshisini, eng sifatlisini tanlaylar. Oyoq kiyim bizni kun davomida charchamasligimiz uchun, kun davomida o'sha og'riqlar bo'lmasligi uchun bizni olib yuradigan a'zoyimiz hisoblanadi, ya'ni oyog'imiz. Oyoqni juda e'zozlash kerak, avaylash kerak. Iloji boricha poshnasiz, tekis bo'lgan, oyoqni og'ritmaydigan, charmlari qattiq bo'lmagan oyoq kiyimlarni tanlashga harakat qilinglar. Chunki kun davomida yurasizlar, oyoq agar ezilib qoladigan bo'lsa, deformatsiya deydi, boshqa deydi, uni tirnog'i bor, bu tirnoqlar ichiga o'sib qolishi, o'zi razmerdan o'zini razmerdan kichkina razmer olib kiyishlar umuman tavsiya etilmaydi. Chunki tirnoqlaringiz ichiga o'sib ketsa, keyin uni kesishga to'g'ri keladi. O'shaning uchun juda ham ehtiyot bo'linglar. Kengroq oyoq kiyimlar olib kiyishga harakat qilinglar. Va hozirdan poshna kiyishga oshiqmanglar. Poshnali tufli kiyishga hali bor. Hozir tekis-tekis oyoq kiyimlar krossovkachalarda yugurib-yugurib o'ynab kulib yuradi. Tushundinglarmi qizlar? Xullas, men tavsiyam sizlarga shu. Shu orada o'quvchilarimizdan tashqari hurmatli onajonlarimiz ham yaqinda to'y qiladiganlar bo'lsa, to'yga boradiganlar bo'lsa, mana bu tuflilarni qaranglar. Mana shularni ham tavsiya etib ketaylik. Kelinlarimizga, sarpolariga qo'yishiga, yalt-yalt yonib kiyib yurishlariga qaranglar, chiroyli. Bu necha pul? 200 ming. 200 ming. Necha pul bo'ladi? 180 qilib beraman buni. Beraman. Mana qator kelinlarimizga, mana bu yerdagi mana bu oyoq kiyimlar menga juda ham yoqdi. Qaranglar, bular aynan yoshlari katta bu jonlarimizga, xolajon, ammajonlarga yumshoq, oyoqni suyaklarini og'ritmaydi. Manza qilib yaltirib-yultirib bo'lib yonib borasizlar to'g'ri. Charchamaydi yurgan bilan. Charchamaydi, to'ppa-to'g'ri. Bu juda ham yoqdi menga. Sizlarga ham yoqdimi? Mana shular bu qancha? 160 ming. 160 ming. Juda chiroyli ekan. Onajonimga bitta olsam bo'lar ekan-a? O'zlari shunaqa kulrang ranglarni yaxshi ko'radilar. Bitta olib olaman hozir. Xo'p. Sog' bo'ling. Endi qizlar sizlarga hozir jismoniy tarbiya mashg'ulotlariga keladigan krossovkalarni ham ko'rib o'tamiz. Endi hozirgi kunda qizlarimiz ko'proq o'zi oyoq kiyimdan ko'ra krossovkada yurgisi keladi. Chunki krossovkani yaxshi ko'radigan qizlarimiz juda ham ko'p. Hozir ozgina o'sha krossovkalardan ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Ketdik. Xo'p, biz krossovkalar bo'limidamiz. Bir narsani hech qachon yodingizdan ko'tarmanglar. Sotuvchilarimiz, ya'ni aynan biz o'zbek sotuvchilarimiz aynan bu yil urfga kirgan oyoq kiyimlarni olib kelishga harakat qilishadi. Voy, anaqa ekan, eski moda-ku, staromodniy-ku deb aytamiz, lekin aslida unday emas. Chunki moda o'ziga yarasha qaytib-qaytib turadi baribir zamonasiga. Shuning uchun hozir mana chiroyli krossovkalarni ko'rsatib o'tmoqchimiz. Nimadir deyishyapti. Xullas, qizlar qaranglar. Rossa yengil. Rossa ham yengil. Ko'rasizlar. Oyog'ingizlar yarab yuradi. Juda ham chiroyli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Nechi pul bu? Pul 200 ming. 200 mingdan. Uz kiyimingiz, ustingizdagi kiyimingiz sal arzon bo'lsa ham, lekin oyoq kiyimni qimmatini tanlang. Ya'ni qimmati eng sifatlisi bo'ladi. Oyoq kiyimdan qo'rqmasdan qimmat bo'lsa olish kerak bo'ladi. Endi to'g'ri, bir xil paytda ko'rinishiga qarab qimmatroq qilib qo'yilgan deb o'ylashingiz mumkin, lekin oyog'ingizga qolipday tushdi degan gap bor-ku. Qolipday tushsa qimmat bo'lsa ham olib kiyish kerak.
Xullas menga mana shu kasovka yoqdi. Har xil ranglari bor. Kiyotalarimiz. Hozir kunda menimcha qizlarimiz shunaqa kiyishyapti. Bular qanchadan? 180 ming. 180 ming. Bu yorosi yengil ekan. Mazza qilasizlar. Yengil oyoq kiyim, eng yengil oyoq kiyim shu bo'ladi sport kiyimlarining ichida. Ana bularni ham olsanglar bo'ladi. Nech pul bular? Bular 280 ming. 280 mingdan. Bekorga emas, chunki bu yil hamma mana shu oyoq kiyimga o'tib oldi. Sababi bu oyoqni charchatmaydi, og'ritmaydi. Qancha yursangiz ham yurasiz. Bu sport uslubida chiqarilganligi uchun mana qaranglar, hozir kamerachilarimiz ham hammasini oyog'ida shunaqa. Ishonasizlar? Mana qaranglar. Ko'rdinglarmi? Hammaga salom. Qiziqarli ko'rsatuvimizdagi lavhalar davom etadi. Ha, sentyabr oyi yaqinlashgan sari barcha maktab bozoriga shoshiladi. O'tgan dasturimizda aynan o'quv qurollar mavzusiga yuzlangandik. Bu safar esa maktab formalarini tanladik. Bilasizmi, dunyo bo'yicha har bir davlatning o'ziga xos tartib-qoidalari asosida maktab formalari bor. Ular ranglari, ko'rinishi bilan ajralib turadi. Bizning tushunchamizdagi maktab formasi Angliyada qirol Genrix 8 hukmronligi davrida joriy qilingan. 1870 yilda mamlakatda 5 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun bepul ta'lim to'g'risidagi qonun qabul qilingandan so'ng maktab formalari ham keng ommaga tarqatilgan. Bugungi kunga kelib ham Britaniyada maktab formasini kiyish sharafli hisoblanadi. Yevropaning boshqa mamlakatlarida esa maktab formasini kiyish an'anasi asta-sekin yo'qolib bormoqda. Maktab formasining vatani Buyuk Britaniya bo'lsa-da, bu bo'yicha majburiy hisoblangan qit'a sifatida Osiyo qayd etiladi. Yurtimizda ham har yili har bir maktab tomonidan o'z nizomi bo'yicha belgilangan forma tanlab olinadi. Ammo majburiy bir xil kiyimlar yo'q. Asosiysi o'quvchilar uchun qulay va odob axloq qoidalari munosib tanlansa bo'lgani. Shu bilan birga ranglari ham oq-qora yoki to'q ko'k, albatta ustki ko'ylagi yoqali bo'lishi kerak. Ha, yana bir tavsiya. Farzandlaringiz uchun maktab kiyimi xarid qilayotganingizda o'ta qalin yoki o'ta yupqa matolisini emas, iloji boricha sifatli havo o'tkazuvchilardan tanlaganingiz ma'qul. Sababi o'quvchi bir yil davomida deyarli har kuni aynan o'sha kiyimda bo'ladi. Qizlar uchun ham o'ta hashamdor aksessuarlar bilan maktabga bezanib borish shart emas. Iloji boricha eng birinchi rakus darslarga qaratilishi kerak. Bu juda ham udobniy oyoq kiyimda. Qulay oyoq kiyim. Mana har xil ranglari bor. Mana qaranglar. Bu qatorda hammasini topsangiz bo'ladi. Nech puldan dedingiz, yana qaytaring? 280 mingdan. 280 mingdan. Mana bu yerda ham chiroyli kiyitalar. Bir paytda maktabda o'qib yurgan paytimizda sport kiyimi alohida bo'lardi. O'sha hozir ham endi sizlarda ham alohida bilamiz. Alohida sport kiyim va krossovka olib kelib bersa, xursand bo'lib ketardik. Biz yaxshi ko'rardik. Sport darsligini menimcha yomon ko'radigan o'quvchi bo'lmasa kerak hozirgi kunda ham. Men o'zim ham juda ham yaxshi ko'rardim fizkultura darslarini. Shunaqa ketalarim bo'lardi, mazza qilardik. Qaranglar, bu ham rosa chiroyli ekan. Bu qancha? 130 ming. 130 ming. 130 mingga shunaqa go'zallik. Mana bu Adidas krossovka ham chiroyli ekan. Ko'rdinglar? Xullas, turli tuman oyoq kiyimlar bor. Mana har xili bor. Bemalol olib tanlasangiz bo'ladi. Hatto mana shunaqa krossovkalar bor, mana Jordan deysizlar-ku, to'g'rimi buni? Mana shunaqa stilni yaxshi ko'radiganlarimiz bor oramizda. Jordan krossovkalar ham bor ekan. Buni narxi necha pul? 150 ming. 150 ming so'm ekan. Faqat bu yerda hozir kulrang rangi qolgan ekan. Kulrang bor yo'g'i. Endi qizlajonlar, sizlarga menimcha yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi bolalarni ham xafa qilmaylik, o'g'il bolalarni, ularni ham kiyimlarini, oyoq kiyimlarini bir-bir ko'rsatib qo'yilga. Xo'p, ketdik o'g'il bolalarni formalariga. Rahmat yigitlar, sog' bo'linglar. Xo'p, xaridimiz davom etadi. Biz o'g'il bolalarni bo'limiga keldik. Hozir aynan 7 yoshdan maktabga chiqayotgan bolachalarimizning kiyimlaridan boshlamoqchimiz. Yuringlar, marhamat, ko'rsatmoqchiman. Oy jonim, buni qaranglar. Bu albatta maktabga emas, balkim anaqa o'g'il to'ylariga kiysa bo'ladigan kostyum shunday ekan. Ko'rgim kelib ketdi-da, sizlarga ko'rsatgim kelib ketdi. Endi faqat maktab kiyimi bilan ovora bo'lmaysiz-ku, to'g'rimi? Buni kostyum shunday qidirib yurganlar ham bordir balkim. Ularga ham yaxshi tavsiya bo'lishi mumkin. Ukajon, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nech pul bular? 450 ming. 450 ming. 450 ming. Buni shirinligini qaranglar, buni qaranglar. Ay, assalom ekan.
Mana bunisini qaranglar endi. Voy voy, kuyov bo'lib ketar ekanlar buni kiysan. Kuyov bo'lib ketar ekanlar. Mayli, bir kunlik birinchi qo'ng'iroqqa kiyib chiqsa hech narsa qilmaydi. Juda shirin ekan. Menga juda yoqdi. Endi esa maktab o'quvchilarimizning kostyumlarini ko'rsatamiz. Boyga ko'rsatganlarimiz ular yosh bolalarniki, juda ham kichkina bolalarniki bayramga edi. Endi aynan maktabga. Mana qora kostyumdan boshlamoqchimiz. Xo'p. Ustidagi kostyumi, ichidagi nimchasi hamda shimlari bilan birga troyka deyiladi. Menimcha troyka bu. Troyka bu. Nechta pul turadi bu? Bular 500 ming so'm. 500 ming so'm. Yana kelishganingizda qancha qilib bera olasiz? 400 ming so'm qilib beramiz oxirida. 100 ming so'm tushasizmi? 100 ming so'm o'tib beramiz maktab bolalar uchun. Maktab bolalar uchun 500 minglik mana troyka kostyum shim, lekin buni hozir 100 ming tushib beraman deyaptilar. Yana 400 mingga to'g'ri keladi o'shanda. Juda ham chiroyli. Bu qora rang ekan. Mana bu yerda endi bular o'sha hali aytganimdek yaxshi kunlarga, to'ylarga. Lekin mana bu yerdan topsanglar bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Och ko'k ranglari bor ekan, yana to'q ko'k ranglari bor ekan. Bular hammasi bir xilmi narxi? Yo'q, har xil narxlar. Bu qancha turadi? Buni oxiri 500 ming so'm. Qancha? 500 ming so'm oxiri. Oxiri 500 ming so'm ekan. Buni 400 ming so'm. 400 ming so'm. Demak, buni sifati boshqacharoq. Boshqacharoq. Shuning uchun. Sog' bo'ling, katta rahmat. Narxlardan xabardor bo'ldinglar, tanlab olaverasizlar. Biz ko'rsatuvimizni davom ettirishimiz mumkin azizlar. Lekin vaqt oliy hakam, baribir ayol kishi o'ziga xos bo'lgan narsa bilan ovora bo'lib qolar ekan-da, bolalarimizga tegishli bo'lganlarini sal agar kamroq ko'rsatib qo'ygan bo'lsak, ma'zur tutasiz. Chunki o'zi o'g'il bolalarga unaqa ko'p assortiment yo'q. To'g'risi, yo qora, yo ko'k kostyum shim, yoki kattasini, yoki kichkinasini olishingiz mumkin. Farzandlarni xafa qilmang. Xohlagan narsasini olib berishga harakat qiling va bilimiga ham e'tiborli bo'ling. Yangi kelayotgan o'quv yili hammamizga muborak bo'lsin. Va shu qatorda aytib o'taman, biz tavsiya etdik, tanlovni o'zingiz bilasiz. O'zingiz tanlab, o'zingiz olasiz. Ya'ni, siz o'zingiz tanlang. Rahmat.